Assalomu alaykum hurmatli video grup obunachilari. Bugun sizlar bilan birgalikda dunyo bo'yicha oziq-ovqat sanoatida, ya'ni oziq-ovqat ekinlari ichida bug'doy, sholi, makkajo'xoridan keyingi o'rinda turuvchi kartoshka ekini haqida suhbat olib boramiz. Kartoshka ekini vatani Janubiy Amerika hisoblanib, mashhur sayyoh Kristofor Kolumb 1492-yilda Janubiy Amerikaga bo'lgan sayohatida u yerda mahalliy hindular tomonidan sevib iste'mol qilinayotgan kartoshka ekinini haqida qiziqish uyg'otadi. Keyinchalik Kristofor Kolumb 1496-yilda kartoshkani Yevropaga olib keladi. Yevropada keng tarqalib, Rossiya orqali 1892-yildan O'zbekistonda ekila boshlanadi. O'zbekistonda kartoshka ekinini yetishtirish bo'yicha ko'pgina seleksiya ishlari, yangi navlar qilimlashtirilib, yuqori hosil olish uchun genetik seleksiya ishlari olib borilmoqda. Begutin mahsulotini kartoshka yoki boshqa ekinlarda qo'llayotgan bo'lsak, birinchi navbatda o'simliklarni oziqaga to'yintiradi, fotosintezni oshiradi, immunitetini kuchaytiradi, tug'umalarni faollashtirib, o'simlikning suvsizlikka bo'lgan chidamliligini oshiradi, o'q va yon ildizlarini rivojlantirib, o'simlikning oziqaga bo'lgan talabini qondiradi. O'rta hisobda o'simliklardan olinadigan hosildiga 20-50%gacha qo'shimcha hosil olishga imkoniyatini yaratmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, bizning kanalda kuzatishda davom eting. Agrar sohadagi eng so'nggi yangiliklar bo'yicha sizlar bilan o'rtoqlashishda biz davom etamiz. Sizlar bilan birgalikda agronom Rustamjon bo'ldi. Sog' bo'linglar.